Ko'p qavatli uylar o'rtasidagi maydoncha gavjum. Yakshanba bo'lgani uchun maktab va bog'chadagi kutilgan bolalarning sho'xligi olamni tutgandi. Temir arg'amchoqlar sovuqroq ranglar bilan bo'yalgan bo'lsa-da, kichkintoylar ularning tegrasida asal topib olgan ayiqchalarday parvona edi. Ayniqsa g'iyqillatib kattalarning asabiga tekkuvchi hayincho'lakda uchish uchun har doimgidek talabgor ko'p. Yosh 8lardan oshib qolgan 2 bola navbatni nazoratga olishgan. 5-6 ta qizcha esa Nargizaning kichkinasi olib tushgan mushukchani o'rtaga olib, jonivorni miyovlatib, boshiga tasma taqishyapti. Soliha, Abdulloh, Sarvar, Sardor, Samina va boshqa barcha to'polonchilar qo'lashmachoq bilan ovora. Kim kimni qo'layotganini bilib bo'lmaydi. Ammo qiyshuv avjida. Ho, ana, menikilar ham qatorda. Ular bilan birga tushgan talaba singlim ham yosh bolalardan qolishmaydi. 7-qavatda dimiqib qolgan bolajonlarim shataloq otib mazza qilishyapti. Hozir bir pasdan so'ng burundan tortsa yiqilgudek charchab, yuzlari qizarib uyga chiqishadi. Sarvar, uyga chiq, sovuq! O'nlab derazalarning biridan 3-4 marotaba yangragan buyruqqa hech kim parvo qilmadi. Bola degani havoning haroratiga qaraydimi? Yozda oftobning tig'i, qishda qahratonning zahrini pisand qilmay, holdan toyguncha o'ynashadi. O'shanda ham o'yinga to'yishmaydi. Ana bir bolakay oyisining qo'lidan tortib qumdon tomon boshlayapti. Unga hozir qum o'ynash mumkin emasligini tushuntirib bo'ladimi? Tek qo'ysangiz g'ayrat bilan qum qo'rg'on qurishga tushib ketadi-yu. Maydonchadagi manzaradan zavqlanib, o'z bolaligimni esladim. Hali maktabga chiqmagan paytlarim. Shaharchamiz markazida turadigan amakimning qizlariga rosa hasad qilardim. Sababi ular yashaydigan ko'p qavatli uylar o'rtasida ana shunday maydoncha bor edi. Amakimga qiz bo'laman, ularning kachelisi bor, deb bir necha bor to'polon ko'targanim ham yodimda. Hatto bir marta qishda o'z bo'yimdan balandroq temir moslamadan yiqilib, boshim yorilgandi. Alvon rangdagi qordan esi og'ib qolayozgan kelinoyim, "Ota-onangga nima deyman?" deb izillab yig'layapti-yu, titrayotgan qo'llari bilan jarohatimni bog'la olmaydi. Boshim aylanib, ko'nglim aynagan. Ammo o'shanda ham "Meni hoziroq uyimga olib borib qo'ysa-ya", deb qochishga uringanman. Mashinada doktorga olib borishmoqchi bo'lishdi. Qani endi, meni temir arg'amchoqning ushlagichidan ajrata olishsa. Kasalxonada nafaqat boshim, balki temir arg'amchoqqa yopishib sovuq urgan barmoqlarimni ham davolashgan edi. "Ey, yer yutkur, kachelani g'ittilatmalaring jonga tegdilaring-ku. Bozor kuni ham tinchlik yo'q." Shirin xayollarimni to'zg'itib yuborgan qo'pol dashnomni eshitib, shaloq og'iz egasini qidirdim. Ha, ana. Maydonchaning chekkarog'idagi o'rindiqqa gap sotib o'tirgan 2 ayolning biri o'rindan turib bolalarga baqirayotgan ekan. 6-uyda turadigan Nasibani darrov tanidim. O'zi shunaqa, tili yomonligini hamma biladi. Yana joy topilmaganday maydoncha hududida o'rnatilgan o'rindiqqa yopishib gap sotishadi. Kayfiyatim buzildi. Unga tanbeh bergim keldi-yu, ta'sir qilmasligini bilganim uchun ham shashtimdan qaytib, derazadan uzoqlashdim. Xuddi shu payt tashqarida "Oyjon!" degan qattiq qichqiriq eshitilib, baqir-chaqir boshlandi. Ko'nglim yomon narsani sezib, yana maydonchaga qaradim. Hamma o'sha g'iqqalaydigan temir arg'amchoq atrofida to'planib ulgurishgan ekan. Kimdir yiqilgan. Eshikni qulflamay, liftni ham kutmay zinaga yugurdim. 7-qavatdan qanday tushganimni bilmayman. Qo'rqib yig'layotgan bolalar istihomini yorib o'tar ekanman, men kabi uydan otilib chiqqan qo'shnilarga ko'zim tushdi. Bir qo'lida chaqaloq, bir qo'li bilan peshonasidan tizillab qon oqayotgan Jasurni quchoqlab olgan Maftuna menga ko'zi tushib yig'lab yubordi. "Yordam bering, doktor opa, bolam kacheladan yiqilib tushibdi." Bechora yaxshigina shikastlangan ekan. Qo'shnichilik o'lmasin. Darrov kimdir ko'chaning narigi betidagi dorixonadan bint, ko'kdori, spirt ko'tarib keldi. Yana birov jabrdiydiga shakar choy tutib ichirishga urinar,
Kimdir onaizorni yupatib issiqroq kiyinib chiqishga undardi. Unga birinchi yordamni ko'rsatdik. Bola hushini yo'qotmagan bo'lsa-da, yetib kelgan tez yordamda kasalxonaga borishga majbur qildim. Miya chayqalishi ehtimoldan xoli emas, oldini olgan yaxshi. Deganimni ma'qullagan qo'shnilar Maftunaning qo'ldagi bolasini olib, o'zlari qarab turishlarini aytishgach, uning chehrasi yorishib, to'ng'ichi bilan birga ketdi. Yaqinroqdagi shifoxonaga shoshgan tez yordam ketgach, o'zimnikilar yodimga tushdi. Qarasam, allaqachon yonimda. Qo'rqib ketishgan chog'i uyga ketishga tayyor turishgan ekan. Shu vaqt boyagi sharlaqa juvonga ko'zim tushdi. Suhbatdoshi bilan hamon o'sha o'rindiqda o'tirishardi. Tanish bo'lganlari uchun so'rashmasdan chiqib ketish noqulay. Bosh irg'adim. Nasiba o'rnidan turib menga yaqinlashar ekan, kinoyali irshaydi. Rosa mehribonsiz-da o'rgilay. Bir pasda chopib tushib yordam berdingiz-a? Salomga alik o'rindagi ahmoqona savoldan jahlim chiqqan bo'lsa-da, ichimga yetdim. Yomon yiqilibdi-da o'zi ham. Qo'rqib ketmadingizmi? Nasiba qoshlarini chimirib irshayar ekan, merovsiradi. Nimadan? Biror gap bo'ldimi? Nimaga qo'rqaman? E'tibor ham berganim yo'q. O'rtog'im bilan gaplashib o'tirgandik. Uning sovuqqonligidan nafratlanib ketdim. Sizlar o'tirgan o'rindiq va bola yiqilgan arg'amchoq orasi 100 qadam ham chiqmaydi. Hammadan birinchi yugurib kelibsiz deb o'ylabman. U qoshini yanada balandroq ko'tarib, istehzo bilan labini burdi. Nimaga yugurib kelishim kerak? Battar bo'lmaydimi? Dedi ilondek vishillab. U dushmanimning bolasi-ku. Xayolimga bittagina taxmin keldi. Nima? Kundoshmisizlar? Bergan savolim qanchalik ahmoqona bo'lmasin, qarshimda turgan nusxadan bunchalik sovuqqonlik sababini bilish istagida og'ziga tikildim. Jag'iga pista po'choq yopishgan ayolning chakagi ochilib, to'p o'qi otilgandek gumurladi. O'lgiday soddasiz-da, doktor. Nima, dushmanim desam, kundosh bo'lish shartmi? Kim er bo'lishadi unaqa priska bilan? Bitta uy, bitta qavatda yashaganmiz oldin. Kichkina omborxonani talashib, jiqqillashib qolganmiz. Shu xolosmi? Dedim o'zimni arang bosib. Shu xolos. O'sha ilonvachiga jonim achisinmi? 2 soatdan beri og'zim charchadi ularga baqiraverib. Qurib ketgurlar maydonni boshlariga ko'tarishadi-ya. G'iy-g'iyiqdan davlinam ko'tarilib ketdi. O'lchab qo'yasizmi? O'zimni bosa olmadim. Telefonim bilan kallasiga tushirmoqchi bo'lib qo'l ko'tardim. Uning rangi oqarib ketdi. Voy dod, jinnimi bu? Ayohannos solgan gazandaning sochidan changalladim. O'zimdan 2 karra baquvvatroq ayolni ushlab turishga kim, qanday kuch berganini bilmayman. Birov uni qo'limdan qutqara olmasdi. Ko'pchilik bo'lib arang ajratishdi. Unga oddiy gapkor qilmaydi. Urib ham, so'kib ham tilini to'g'rilay olmayman. Lekin nimadir qilishim kerak. Telefonimni tiklab internetga kirdim. Kerakli sahifalarni qidirib, jumla teryapman u qarshimda turgan ma'lumni parchalab tashlagim kelyapti. Topdim. Changalimdan chiqib, qarg'ashni qalashtirib yuborgan xudo bexabar qo'shnimga bosh, qo'l, oyog'i uzilib, qora qoniga bo'yalab yotgan go'daklar murdalarini ko'rsatar ekanman. Astag'firulloh deb orqaga tusirilgan Nasibaga baqirdim. Mana ko'rib qo'y. Yana ko'rsataymi? Ichak-chavoqlari sochilganlarni ham ko'rasanmi? Ko'mirday kuyib ketganlarinchi? Peshonasidan darcha ochilganlari ham bor. Balki qo'ydek osilganlari yoqar. Bu go'daklar ham kimningdir jigar porasi. Bular ham yashash, kulish, o'ynashga haqli edi. Afsus. Sen kabi fikrlaydigan vahshiylarning qurbonlari bo'lishdi. Agar shunaqa jahannamda yashaganingda, bolang o'ynab turgan maydonchaga bomba tushganida, dushman qanaqa bo'lishini bilarding. Senlar 1,5 metrlik omborchani talashib, dushman bo'ldilaringmi? Birovning qora ko'zini qarg'ashdan ko'ra, o'zingnikiga umr tila. Shukr qil. Sen ham odammisan? Yana nimalar deganimni bilmayman. Suratlarga qaray olmay teskari burilgan Nasiba telbalarday chayqalib turardi. Undan ko'z uzib cheksiz osmonga qaradim. Uchqunlab qolgan oppoq qor goh kiprigimga, goh yuzimga qo'nib, mijalarimni qalqqan yoshni artmoqchi bo'lgan oppoq qo'lchalarga o'xshardi.
Kaftlarimni ochdim. Norasidalarning ruhiday ruhimga singib, yana nimalarnidir aytmoqchi bo'layotgan qorbolachalarni birontasini yerga tushirgim kelmasdi. Eshik oldida poylab turgan farzandlarim tomon shoshar ekanman. Ilohim, hech qachon dushmanim bo'lmasin deya Allohga munojat etdim. Muallif Muazzam Ibrohimova.